Bunaqa sinov bo'lmagan. Bosing aka. Bo'ldi. Akalar mana ko'rishlaringiz mumkin. Holati hech qaysiga hech narsa qilmadi. Ana endi bugun sizlar bilan akfa narxlariga chiroyli tarzda aniqlik kiritib o'tamiz. Shahzod akamning akasiga kelganmiz. Assalomu alaykum aka. Charchamayapsizmi? Yo'q. Pazarg'onda eng arzon, eng sifatli akfalarni mana shu akam yasaydilar. Bemalol past nomerlarni qoldirib o'taman. Ana endi narx-navoga o'tamiz. Qani ketdik. Keling. Aka har xil profillardan bor bizlarda alyumin, plastik ikkalasidan ham bor. 6000 seriya, 7000 seriya, har xil rangida, xohlagan sifatidan tanlab qilib beramiz. Bularda narxi 1.100.000 so'mdan bo'lyapti. Akfa Plus Zolotoy dub mokka rangi. Bu Alta Plus 900.000 so'm bo'lyapti. Bu 1.100.000 bu ham Akfa Plus. Bu 7000 seriya 1.200.000 bo'lyapti. 7000 seriya bulardan 1 sm qalinroq, kamerasi ham bitta ko'proq bo'ladi bularga nisbatan. Tushunarli. Bu Alta Plus bo'ladi, 900.000 so'm kvadrati bo'lyapti. 4 kamerali, ichida metallari bilan 100% bo'ladi. Zamoklarda ham mana kattasidan olib qo'yganmiz, sifatli baquvvatdan qo'yiladi mana. Demak aka, aytib o'tilgan narxlar ichida hammasi oborib, ustanovka qilib berish hamma narsasi ichida. Ichida hammasi bu alyuminlar narxi sal arzonroq bo'ladi. Bularning kvadrati 650.000, 750.000 eshiklarniki bo'lyapti. Bulardagi 700.000, 800.000 shu atrofda bo'lyapti. Mana u balkon profil bo'ladi. Balkon profil eshiklarga tavsiya qilamiz. Bularning kvadrati 1.200.000, 1.400.000 dan bo'lyapti. Razmeriga qarab chiqadi. Gap yo'q azizlar. Akam nomerini shunday pastga qo'yib qo'yaman, to'g'ridan-to'g'ri bog'lanaverasizlar. Ana endi manzilni bitta ko'rsatadigan bo'lsa, manzil o'sha Taxta bozori, Juma Taxta bozorida kiraverasiz. Asosiy darvozadan kirganda ko'rganlaringiz mana shu do'konda sizlar barchalaringizni kutib qolamiz. Pastdarg'om aktiv bo'lamiz. Eng original, eng qiziq kontentlarni o'tkazib yormaslik uchun obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Bundan keyingi narx-navo nima haqida bo'lsin? Kommentariyada qisqacha yozib qo'yamiz. E'tibor uchun rahmat.